1999 сомго сиз полностью комплект кийим кечек алып, умрага кетип атасыз. Элестетиң, умрага же болбосо хаж сапарына кетип атасыз да, азак эле ибадат кылып келишке баардыгыбызга насип болсун. Ошондуктан ушул видеого бир лайк басып турсаңыз, азыр мен кандай кийим кечегимди көрсөтөм. А бунун ичинде эхрам отдельный сатылат өзү. Башка жерде, Кара Сууда, Ошто, башка жерде бизден арзан бербейт эч ким, мен сөзүмө жооп берем. Азыр бул жерде тапочкасы жок, допусу жок жана носки, пайпагы жок. Ич кийим бар. Ич кийим бир, бул отдельный трико эки, маечка үч, футболка төрт, новы беш. Азыркы санап өткөнүмдөй сегизте болду да. Бул тппас болуп калат. 1999 сомго полностью баш аяк сарпа алып кетсеңиз болот да. Двойканы сиз каалаган түстөгү, каалаган размериңизди таанып алсаңыз болот. Мынакей, азыр бизде кофе цвети бар жана акы бар жана карасы, беш түстүү. Каалаган размериңизди алып кетсеңиз болот. Умра сапарына маза кылып, ибадат кылып кетесиз да. Ошондуктан просто айтам го, биз эл ар дайым сиз үчүн жана эл үчүн кызматтабыз. Ошондой ажыга же болбосо умра сапарына кетип аткан акелерге жөнөтүп койсоңуздар, бизде мындай кийим кечектерди эч ким бизден арзан бербейт. Биз эми биринчи колбуз. Сиз эми алып, маза кылып, ибадат кылып келиң. Биз ошого дуадабыз, иншалла. Сиз дагы ол жака баргандан кийин биздин акыбызга дуа кылып койсоңуз, ошол жетет. Каерден алабыз десеңиздер, Кара Суу Амат базарында төртүнчү катар, экинчи контейнер болуп калат. Ошол жерден алып кетсеңиз болот. Кааласаңыз, жок, менин убактым жок, сразу эле кетишим керек, азыр уже билет алып койдук, сразу кетиш керек, доставка кызматы жокпу дегендерге, мынакей, ушул номерлерге кеңири байланышып, каалаган жериңизди доставка кылып беребиз. Кааласаңыз Ошко, кааласаңыз Бишкекке, кааласаңыз мынау Кара Суу шаар ичинде өзү негизи бесплатный. Башка жерлерге эми доставка кызматын келишебиз, келишим баада, сонун баада кылып беребиз. Оптом алам деген акелерге, эжелерге же болбосо базардагы эжелерге оптом бизден алып сатсаңыз да болот. Кичине үстүнө коюп сатсаңыз, кеңири маза кылып сатасыз да, үстүнө кошуп сатсаңыз да болот. Бизде эми көбүрөөк ошол өзүбүздүн акелерге, карапайым элге, мындайча айтканда, өзү алып, маза кылып, ибадат кылып кетишке насип кылсын. Мынакей, сизге сонун сунуш. Ушундай кийим кечекти арзан жерин издеп жүргөн акелерге жөнөтүп койгула. Тандоо ар дайым сизде, тандоодон адашпаңыз. Ушул жерге барыштык баарыбызга насип кылсын, иншалла деп комментарийге бир жазып коюңуз.